Borida qadrlay qadirdonlarni. Lahzada umrlar topadi yakun. Bugun sog' salomat yurgan odamni ertaga qabrga qo'yish ham mumkin. Borida boringiz shukrum deb ayting. Yaxshiyam borsiz deb qo'ying. Kunda bir mehnat kerak emas. Mehr berishga kiritilmaydi tilingiz. Kimningdir yuzida bo'ling tabassum. Kimgadir yelkangiz tuting, suyansin. Kimningdir qo'llarini quchoqlang, bir zum ko'zidan shashqator yoshlar tinsin. Tuproqdan tashqari yuribmiz bugun. Uzatsak osmonga yetar qo'limiz. Bir kuni shu tuproq to'shak biz uchun, bir kuni bir taraf bo'lar yo'limiz. Bir kuni bir taraf bo'lar yo'limiz. Ey nodon do'stim, kibrlanma, qo'y. Hammamiz yer bilan bittamiz bir kun. Ne-ne ustunlarni qulagani bor. Bir kun hammamizga muqarrar yakun. Borida qadrlay qadirdonlarni. Lahzada umrlar topadi yakun. Bugun sog' salomat yurgan odamni ertaga qabrga qo'yish ham mumkin. Borida qadrlay qadirdonlarni.